oldinga qarab bordi, to'pni o'ziga to'g'rilamoqda. Yaxshi Tamiyeva. Yaxshi imkoniyat va hozir zarba. Gol! Gol Farrux Ikromov uchrashuvda hisobni ochmoqda. Aytdim-ku, Farrux har narsaga qodir deb. Farruxni shu Abramov nima uchun durdi? Farruxga ishonaman. Qarang, o'zi qanday Stanislav Andreyevdan qanday qilib o'tdi? Qanday qilib yana markazga qaytdi va qanday qilib Tamiyeva bilan o'yin? Albatta, Akmal Tursunboyev afsuslangancha qoldi. Mana o'sha bo'shliq, mana o'sha qizil kartochkaning yana Abdurahmonov. Yaxshi, Lutfulla Turayev zarba berishi ham mumkin. Farrux Ikromov o'tib ketishi mumkin, to'pni sherga yetkazib berdi. Zarba! 2-0. Bir o'yinchining yo'qligi shunchalik darajada bilinadi va Farrux Ikromovga tasanno. Lekin qarang, ochilishiga e'tibor bering. Lutfulla Turayev. Ofsayd ham yo'q, ha, qarang, ofsayd ham yo'q. To'pni biroz yuqoriga ko'targan holda Mirjahon Rahmatov raqib darvozasiga ikkinchi to'pni kiritdi. Albatta, bir kishi kam bo'lib o'ynayotgan jamoaga vaqt yomon ta'sir qiladi, chunki jismoniy jihatdan. Xolmatov Muzaffar Alijonovga to'pni yetkazib berdi. U esa yaxshi kirib bordi, sherigi bilan o'ynadi. Davom etadi 3-chi raqam. Ajoyib pas Sayfiyev markazga, Cheran darvozaga hisob ochildi. Paxtakor Mash'al darvozasini ishg'ol etyapti. Uchrashuvning yuzaga kelishida Hojiakbarning o'rni katta. U Aziz Turg'unboyev bilan o'ynadi. O'rtada Sobirxo'jayev to'pni yana unga o'nglab berdi. Keyin mana Sayfiyev yuqoridan ko'taryapti himoyachilar Cheranni. Bo'sh qoldirdi. Dragin esa to'pni darvozaga to'xtatmasdan joylab qo'ydi. Mana kuzatamiz. AGMK vakillarida ketma-ket imkoniyatlar. Martin Buaki emaklab yuribdi. Jarohat olganga o'xshaydi. Biz davom etamiz. AGMK davom etadi. Va gol, qadrli do'stlar, uchrashuvda hisob ochilmoqda. Yovan Jokic hozir tanasi bilan to'pni darvozaga to'g'rilab qo'yapti, olyapti. Biz jarayonni takroran ko'ramiz. Elvin Fortesning uzatmasi chap oyoqda. Himoyachilar kech qolishdi. Aynan qanot futbolchisi yo'q ekanligi, qanot himoyachisi yo'q ekanligi pand beryapti. Jokic Jo'rabekdan o'tib ketdi, darvozabon ham xatoga yo'l qo'ymoqda. Eng qizig'i mana shu vaziyatda AGMKning bugungi bahsdagi markaziy hujumchisi Martin Buaki qo'shib berilgan daqiqalarda 5 daqiqa qo'shib berilgan edi vodiyda Navbahor. So'nggi daqiqalarda gol kiritib, hisobni oldinga chiqib olmoqda. Bizda ham xavfli vaziyat va gol! Qoyal! Nasaf! Qayta oldi o'yinga. 4-chi raqamda harakat qilayotgan Husniddin Aliqulov raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. So'nggi daqiqalar hozir. 2-chi taymda Nasaf ko'proq oldinga o'tdi va buning uchun jamoa mukofotlanmoqda. Markaziy himoyachi markaziy hujumda yuribdi hozir. Norchayev ham, Kaluderovich ham. Albatta, tomosha qiling. Biz esa Elguja Grigalashvilining kirib borishi, zarba va gol hozir. Matey Vatsadze to'pni darvozaga yo'llayapti. Guja to'pni jamoadoshiga ham yurtiga qoldirdi. Bu yog'ini Matey mukammal darajada 5-chi golini rasmiylashtirmoqda. Albatta, jarayonda katta ishni Elguja Grigalashvili bajarib berdi. Jarima maydoni ostonasidan kuchli va aniq zarba. O'ng oyoqda. Bu golni bilamiz, yaxshigina uzatmasi bor, ancha kuchli uzatmasi bor. Yon chiziqdan bemalol jarima maydoni ichiga, markaziga qadar to'pni yetkazib bera oladi. Zarba, rikoshet, gol! Uchrashuvda hisob tenglashmoqda. Ajoyib zarba. Ketma-ket rikoshetlar bu Ignatiy Nesterovni chalg'itib qo'ydi. Baxtiyor Ashurmatov biroz xotirjam tortayapti. Biz jarayonni takroran ko'ramiz. Sardor Azimov zarbani amalga oshirgan futbolchi. Asta-sekin bosim ortmoqda.
himoyachilar qaytarishdi. Zarbaga qanday gol! Dahshat! Shunchaki super! Georgiy Kukyanidzening zarbasi to'p darvoza to'siniga tegib, keyinchalik to'rdan joy olayapti. Elgoja kirib bordi, keyinchalik himoyachilar qaytarishdi. Georgiy Kukyanidze esa to'pni o'ng oyoqda jarima maydoni ostonasidan kuchli tarzda darvozaga yo'llayapti. Shu tariqa hisobda yana qizil qum oldinga chiqib olmoqda. Sidirov so'nggi daqiqalar qahramoni bo'lib ketishi mumkin bo'lgan futbolchi. Melifda 3 ta gol bor, Sidirov hozircha raqib darvozasiga to'p kiritmagan va hozir gol qayd etilyapti. Gol, qadrli do'stlar. Andrey Sidirov. Qaroran tomosha qilish imkoniyatiga egamiz, aytib o'tdim. So'nggi daqiqalar qahramoni bu 99-chi raqam. Yonchisidan to'p yuqoridan tashlab berildi. 2-chi qavatda ustunlikni golga olgan Andrey Sidirov. Shu tariqa Ignati Nesterov qo'riqlayotgan darvozaga to'p. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, hamon 1-0 hisobi saqlanib turibdi. O'yin 28-chi daqiqasida Yovan Jokich tomonidan kiritilgan gol AGMK'ga g'alaba keltiryapti. Bu yerda ham markaziy bahs, bu yerda ham markaziy to'qnashuv va Navbahor Sardor Tilyakov kirib borib hal qilib ketishi mumkin edi. Yana tepdi gol va Navbahor 95-chi daqiqada g'alaba golini uryapti. Va murabbiy haq bo'lib chiqyapti. Zaxiradan maydonga tushgan Ibrohim G'anixonov hali endi hushtak chalinmadi, final hushtagi, lekin mana bu g'alaba goli bo'lishi katta ehtimol. Darvozabonni aybi yo'q, u qutqardi to'p. Darvozabon to'pni qaytargach qo'liga tekkach, to'p darvoza ustuniga tegib qaytdi mana. Sardor Tilyakov zaxiradan tushganlar o'yin taqdirini o'zgartiryapti. Pasni Ilhom Alijonov berdi, zarbani Sardor Tilyakov. Zafar Musafarov, Fozil Musayev juda osonlik bilan chiqib ketdi vaziyatdan. Hujum rivojlanmoqda. Yaxshi pas berildi. Birga bir holat deyarli zarba berish kerak. To'p o'tyapti va uchrashuvning 23-chi daqiqasida mezbon jamoa vakillari hisobni ochishmoqda va bu Fozil Musayevning goli. Yaxshi hujum tashkil etishdi. Kombinatsiya mana Musayev to'pni uzatib berdi sherigiga. Keyin o'zi ochilyapti. Tayanch yarim himoyachi ochilyapti. O'yinda tashqari holat borasida hech qanday muammo yo'q. Fozil Musayev bir amallab to'pga ulgurdi. Qurshovga tushishni boshladi. Qiyinchilik yuzaga kelishni boshladi. Sunnatul Abdullajonov o'tgan uchrashuvda Turon tarkibida eng yaxshi futbolchi deb topilgan va o'yin boshida